Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Bugungi videomiz shlakabul apparatlari haqida. Mana bu bitona mishalkamiz. Mana hozir tipasi tirsi tushirilmagan holatda tekstda olinadi, mana shu tarzda. Bu KAMAZ bilan og'dargan vaqtda ham og'dar sinmaydigan qilib yasab bering usta deganlar uchun zakazlar bo'ldi. Sadar davlatining Sayxunobod tumaniga olib kirib to'sib ketamiz. Eng qurubni shibyonkalarni tosh bular. Eng katta shibyonkalarni sinab ko'rsatib beramiz. Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Bugungi videomiz shlakabul apparatlari haqida. Apparatlarımız tayyor holatdagi ve klientlarimizga jo'natish oldidagi bo'lgan jarayonni ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, sinov jarayoni bu ertaga qo'lini egasini qo'liga borish uchun biz apparatlarni sinab jo'natamiz. Sinamasi jo'natmaymiz. Hozir qara, mishalka bilan apparat Sirdaryo viloyatiga Baxt tumaniga zakaz qilishgan. Shuni hozir tayyorlov jarayonini tugadi. Endi biz sinov qilib, nasib bo'lsa ertaga dastlabki jarayoni bo'ladi. Xullas, mana ko'rib turganlaringizdek, tayyorlangan rastvor qolipni ichiga solib, g'ish holatiga kelguncha vibratsiya qilib ko'rsatib beramiz. Kanalga obuna bo'lmaganlar uchun bittadan obuna va bittadan layklaringizni ayamaysizlar. Hozir videoni kuzatib turgan holatda bitona mishalkamiz tayyor bo'lgan rastvorni mana arva kirib boradi, bitona mishalka ochiladi. Arva kirib bo'lgandan keyin bitona mishalka ochiladi va rastvor chiqadi. Bitona mishalka ochiladi. Hozir mana Sirdaryo viloyatiga tayyorlangan shlakabul apparatni sinov jarayoni. Har bitta shlakabul apparat mana shunday bitgandan so'ng, kirakdan so'ng bitta sinab ko'riladi. Sinab ko'rishdan oldingi videolar ham ko'rib turibsizlar. Sezon kelgan sopqonni qilmoqchi bo'lganlar uchun shlakabul apparatlari yasab beramiz. Bu sezon tanlamas o'lmas biznes, yurib ketadigan biznes, sababi qurilish material hamma joyga so'rovi zo'r. Qurilish xomashyo uchun so'rovlar hech qachon to'xtamaydi, qishda ham, yozda ham. Hozir tayyorlangan rastvor mishalkani tayyorlab olindi. Bu Sirdaryo viloyati Baxt tumaniga ketadi, masalan. Erta tongda olib borib o'rnatib beriladi. Hozir komplektda shlakabul apparati 5 talik 16 ga 33 razmerda bo'ldi. Endi mana bu bitona mishalkamiz taqlandi. 3 fazada ishlaydi. Bu 220 da ishlaydi. Ikkita knopka upravleniyani boshqariladi. Tipasida va qolipni tak qismida vibratorlarni o'rnatib beramiz biz. Sababi kuchli pirslaydi. We'll be right back.
Hozir tayyorlangan rastvordan chiqqan g'ishtni o'zining sifatini ko'rib turibsiz do'stlar. Mana g'ishtni sifati. Bu KAMAZ bilan og'dargan vaqtda ham og'dar sinmaydigan qilib yasab bering usta deganlar uchun zakazniy bo'ldi. Xo'p, KAMAZ bilan og'dar yorsa ham sinmaydigan g'ishtdan bo'ldi. Ichki stenkalar, Mana bu ikki bo'lib ishlatiladigan g'isht, xohlagan vaqtda ikki bo'linadi, xohlagan vaqtda ikki bo'linmaydi. Bu butun holatda o'zining kuchini kuchini yo'qotmaydi butun holatda ham. Kimdir o'ylashi mumkin, o'rtasida palasa bor, bu silab bo'lib qoladi. Yo'q do'stlar, bu silab bo'lib qolmaydi. Bu terilgandan keyin o'zining kuchini bemalol ushlab qoladi. Manzilimizni qaytarib o'tamiz do'stlar. Mana shu apparatlarni zakaz qilmoqchi bo'lganlar, seximiz qayerda deganlar uchun do'stlar. Seximiz Shahrisabz tumani. Xo'p, chorshanba qo'rg'onchasida joylashgan. Kim kelmoqchi bo'lsa, lakasi tashlab beramiz. Seximizda hozir yana mana hozir Surxondaryoga yasalgan apparatimiz bu Surxondaryo ketadi. Hozir undan tashqari ichkarida bitayotgan apparatlarni ko'rsatib o'tamiz. Bularda narxi qanchadan bo'libdi deganlar uchun narxlari 32 million so'm yasab beramiz komplektlarni. Lazerni uskunalarga kesiladi bular idealni qilib. Bu ham 5 talik 18-38. Hozir mana prema seximizda mana bu 4 talik avtomat, pol avtomat bo'lib chiqibdi bu. Zakaz qilishganda pol avtomat 4 talik bo'ladi. Mana kraskadan oldingi jarayoni. Xo'p, bu ham nasib bo'lsa bitib qolayozdi. Bularni ham taqlab yuboramiz zakazni qilib. Xo'p. Bizda shlakerli apparatlar svarkada emas, pol avtomatlarda yig'iladi. Sababi kuchli bo'lish uchun uzoq muddat chidamliligi oshish uchun uzoq muddat xizmat qiladi. Hozir rastvordan qolgan rastvorni mishakadan olib yana quyib tursamiz. Buni o'zini hozir quyish holatida olib kelinadi. Pirslari ko'tariladi. Pirslari ko'tarib taxlab qo'yiladi uni. Eng qurubni shibyonkalarni bu tosh bular. Eng katta shibyonkalarni sinab ko'rsatib beramiz. Mana eng katta shibyonkalar. Bu hozir 3 santimetrli shibyonkalar. Ichiga tuxumdek toshi ham bor bo'ladi. Hozir men o'zim paddonchasiga solib olgandan keyin bemalol ketmonchasini surib ishlasa bo'ladi. Bu ishchi uchun udobstvo qilingan stanok. Bu 2 vibratorlik, tagida bitta vibrator. Tepasida bitta vibrator. Bu xuddi quti apparatga o'xshab pirslaydi. Pirslashi 3 santimetrgacha pirslab beradi. 2-3 santimetr pirslaydi. Bunday toshda turibdi. 2-3 santimetr pirslagandan keyin bu g'ishtni sifatini oshiradi. Hamda g'ishtni plotnosti oshgandan keyin buni KAMAZ bilan og'darsa ham o'sha og'dargan vaqtda sinib ketmaydi. Bir ikki marta vibratsiya qila olinadi mana shu jarayonda. Kimdir zakaz qilmoqchi bo'lsa, mana ham o'rgatuv maqsadida gapirib o'tib ketamiz. Bir ikki marta vibratsiya qila olingandan keyin rastvorni olib tashlanadi. Beshni rastvorni olib tashlab, keyin pirs tushiriladi nasib bo'lsa. Pirs tushiriladi. Bu pirs tushirib, ikkita vibrator birdan qo'shilgandan keyin 3 santimetrgacha pirsa beradi. Mana pirslash hozir pirslash tushgan ko'rdingizlar. Ko'rinib turibdi bankalardan. Keyin pirslarimiz o'sha visatasi bir xil chiqish uchun buni ligrovkalari o'zida mavjud. Qolibdi o'zida ligrovkalari qilingan. Ligrovkalari o'zgaruvchan. Balki kimgadir 1 sm bosish kerak, kimgadir 2-3 sm bosish kerak bo'lsa, o'zining ligrovkalari mavjud. Mana ikkinchi qolipimizdan chiqqan g'ishimiz eng qurubni mana tajiz yerga turib eng qurubni shibyonkalarni chiqarib ko'rsatamiz. Sifatini ham apparatni sifatini ham ko'rsatsa-da, uni o'zlaringiz baho berasiz. Ha, tayyorlangan rastvor ichiga tuxumni tashlab ham bor. Ko'rgan bo'lsangiz. Shunga moslab universal bo'ldi.
Hozir oxirgi rasvoda tuk olamiz, mijolkada. Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Hozir shlaka bilan apartlarimizda dastavka jarayoni Sirdaryo viloyatining Sayxunobod tumaniga olib kelib topshirib ketamiz. Xo'p, bitta mishalkamiz 3 fazalik 1 kubalik deb yuritamiz uni 1 kubalik shlaka bilan apparati. Bitta mishalkasi mana shlaka bilan apparati. Mana shu tarzda yasab sinab ko'rildi. Shlaka bilan apparati. Sayxunobod tumaniga olib kelib, dastavka qilib berdik va chiqarib ko'rsatib berdik. Kimga kerak bo'lsa, mana video davomida ko'rishingiz mumkin. Videoga opsiya, video davomida shlaka bilan chiqarganlarni ko'rasizlar, o'zaring baho berasizlar. Kimga kerak bo'lsa, mana shlaka bilan apparati Buxor keldi. Xo'p, biznes boshlandi. Shlaka bilan talab oshadi. Qurilishda boshlandi. Qorda erib ketgan. Endi mana kerak bo'lsa, bemalol zakaz qilasizlar, 20 kun, 25 kun vaqt ketadi yasashga. Shuna qilib o'rnatib beramiz. Shlaka bilan qo'yishdi, qo'yishdi. Bitta mishalkani ishlatib ko'rmadik, sababi bu o'zi sinovdan o'tgan narsa. Bu yerda tuk bo'lmagan uchun, 3 fazali tuk bo'lmagan uchun ishlatolmadik. Apparatni 220 ishlaydi, 220 ishlatib, 2 kishilik ishlatib ko'rsatib berdik. Kimdir kanalimizga yangi bo'lsa, bittadan like, layklarni ayamaysizlar va podpiska tugmalarini bosib qo'yishni iltimos qilamiz. Sog' bo'lasizlar.